Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun men sizlarni kanalimda ko'rib turganda juda ham xursandman. Xo'p, sizlar bilan 21-darsimizning birinchi qismida ko'rishib turibmiz. Bu qismimizda, ya'ni 21-darsimizda Viet teoremasini o'rganamiz. Xo'p, darsni boshlaydigan bo'lsak, misollar yechamiz. Demak, boshladik. Xo'p, birinchi misolimiz. x1 va x2 sonlar mana shu tenglamaning ildizlari ekanligi ma'lum. X kvadrat plus mashini toping deyilyapti bu yerda. Xo'p, endi buni topadigan bo'lsak, mana buni ikkita qavsga ajratishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni x1 plus x2 ning mana shuning kvadratining ayirmasi ikkita ko'paygan x1 ko'paygan x2 degan ko'rinishga ajratishimiz mumkin. Endi bu yerda Viyet teoremasi qoidasiga ko'ra x kvadrat plus p x plus q teng 0 bo'lsa, x1 plus x2 minus p ga teng hamda x1 ko'paygan x2 esa q ga teng degan shartlari bor. Demak, shundan foydalanib, mana ko'rib turibsizlar do'stlar, mana bu yerda endi 1 bor. Demak, ularning yig'indisi 1 ga teng ekan. Demak, mana buni o'rniga 1 qo'yayotganmiz. Tenglik 1 ning kvadrati baribir 1, shuning uchun yozmaymiz. Minus 2 ko'paygan x1 ko'paygan x2 esa mana q ga teng. Q esa mana minus 5 ga teng. Demak, minus 2 ko'paygan qarshida minus 5. Minus 2 ni minus 5 ko'paytirsak plus 10, 1 ni qo'shsak 11. Demak, javob mana C javob ekan. Hop, ikkinchi misolimiz. A va B sonlari mana shu tenglamaning ildizi bo'lsa deyapti. Mana shuni toping deyilyapti bu yerda. Hop, demak, tenglamaning ildizlari A va B ekan bu yerda. Shuni A va B'ni belgilash kiritib, x1 ni A deylikda, x2 ni esa B deylik. Shunda tushunarli bo'ladi o'zimizga. Shuning uchun mana buni 3 ga bo'lib yuboraman, formula keltirish uchun. X kvadrat minus 2x minus taqsim mayli 3 bor, minus 2 teng 0. Demak, x1 plus x2 larning kvadrati mana bu yerda o'rniga belgilash kiritib oldim. Shuning uchun x1 plus x2 ning kvadrati minus 2 ta x1 ko'paygan x2 ko'rinishiga ajraydi endi bular. Demak, x1 plus x2 teng edi 2 taqsim 3 ga. Demak, x1 ko'paygan x2 esa minus 2 ga teng. O'rnilariga olib borib qo'yamiz endi bu yerda do'stlar. Mana buni o'rniga 2 taqsim 3 ni qo'shsak 4 taqsim 9 ga aylanadi kvadrat bilan. Minus 2. Mana bu minus bilan mana bu o'rtada plus bo'ladida, ko'paygan 2. Demak, 4. Mahraj 9 bu yerda. 9 beramiz. 9 4 36. Mana 4 ni qo'shsak 40. 40 taqsim 9. Demak, 40 taqsim 9 ga teng bo'ldi. Endi buni bo'lsak 9 ga 4,4 dan 9 degan javob bo'ladi do'stlar. Bu esa mana C javobda. Demak, uchinchi misolimiz. A va B sonlari mana shu kvadrat tenglamaning ildizi bo'lsa deyapti. Mana shuni hisoblang deyapti bu yerda. Yana xuddi hozirgidek belgilash kiritib olamiz. x1 ni A deymiz, x2 ni esa B deymiz. Shunda mana bu formula quyidagi ko'rinishga keladi. 1 taqsim x1 ning kvadrati plus 1 taqsim x1 2 ning kvadrati. Ularga umumiy mahraj bersak endi x1 ning kvadrati plus x2 ning kvadrati taqsim x1 ko'paygan x2 larning kvadratlari. Suratni boshqacha ko'rinishga keltiramiz, ya'ni formula qo'yamiz. x1 plus x2 ning kvadrati minus 2 ta x1 ko'paygan x2 taqsim x1 ning kvadrati ko'paygan x2 ning kvadrati. Tenglik. Endi
o'zi yig'indisi mana bunga teng, ko'paytmasi esa mana bunga teng formulaga ko'ra. O'zingiz bilasizlar shundoqligicha. Yozib o'tib ketadigan bo'lsam, mana x1 plus x2 8 ga teng, x1 ko'paygan x2 esa 7 ga teng. Shunga ko'ra formulaga olib kelib qo'yamiz. Yig'indisini o'rniga 8 qo'ysak, buni kvadratga oshirsak 64 minus mana bu 7 bo'lsa 7 kere 2 14 taqsim mana buning 7 ning kvadrati mahraj mana 49 demak. 64 dan 14 ketsa 50 taqsim 49. Buni 49 ga bo'lib yuborsak 1 dan 49 ga teng. Bu esa mana A javobi do'stlar. Demak, 4-chi misolimiz. Tenglamaning ildizlari x1 va x2 bo'lsa, mana buning qiymati qanchaga teng bo'ladi deyilyapti bu yerda. Buni ikkita qavsga ajratadigan bo'lsa, x1 plus x2 kub mana shu formulasiga ko'ra ochib chiqsak, x1 ning kvadrati minus x1 ko'paygan x2 plus x2 ning kvadrati tenglik qavsida x1 plus x2. Mana bu ikkalovlarni ham yana qavsga ajrataman. Ya'ni x1 plus x2 ning kvadrati minus 2 x1 ko'paygan x2 hamda mana bu bor minus x1 ko'paygan x2. Bular mana ikkovlari minus qo'shilib minus 3 x1 ko'paygan x2 ga aylanadi. Endi o'rniga olib kelib qo'yamiz. Mana bundan Viet teoremasiga ko'ra x1 plus x2 teng edi minus 1 ga. x1 ko'paygan x2 esa minus 1 ga teng ekan. U ham olib kelib o'rnlariga qo'yamiz. Demak, mana buni o'rniga minus 1 qo'ysak, minus demak yozamiz. Minus 1 ko'paygan qavsida mana bu kvadrat boshirib borsak 1 qoladi. 1 mana bu minus 3, mana bu ham minus 1 uchun plus 3 ga aylanadi. Qo'shsak 4, demak minus 4 degan javob ekan bu yerda do'stlar. Mana Y javobi. 5-chi misolimiz. Ushbu tenglamaning ildizlari x1 va x2 bo'lsa, mana shuni hisoblang deyilyapti. Mana buni. Demak, x1 ko'paygan x2 Viet teoremasiga ko'ra minus 5 ga teng edi. Xuddi mana buni o'rniga x1 ko'paygan x2 ning kubi ekan. O'rniga minus 5 qo'ysak, minus 5 ni minus 5 ko'paygan minus 5 yana minus 5 ni ko'paytirsak bunga 5 minus 5 ni minus 5 ga ko'paytirsak plus 25 mana bunga ko'paytirsak esa minus 25 ni 5 ga ko'paytirsak 5 ga 25 x ni 5 ga ko'ra 125 ga teng ekan minusdan. Demak, bunday javob mana B javobda. Hop, 6-chi misolimiz. Tenglamaning ildizlari yig'indisi va ko'paytmasining yig'indisini hisoblang. Tenglamaning ildizlari yig'indisi hop x1 plus x2 tenglamaning ildizlari yig'indisi va ko'paytmasining yig'indisini hisoblang. Plus x1 ko'paygan x2. Mana shunday tushundim men. Demak, x1 plus x2 hamda mana shu. Demak, x mana bu yerda 2 ga bo'lib yuboraman. Shunda formulaga keladi. X kvadrat minus 2,5x plus 1 ga teng 0 ga. Viet teoremasiga ko'ra qo'yamiz. x1 plus x2 teng 2,5 ga. x1 ko'paygan x2 esa 1 ga teng. Endi olib kelib o'rniga qo'yamiz. Demak,
2 yarımı plus 1. Demek qo'shsak 3 yarim. Va bu javob mana T javobda do'stlar. Demak 7-chi misolimiz tenglamaning ildizlari x1 va x2 bo'lsa, mana shuni hisoblang. Hop, x1 plus x2 o'zi teng edi 2 ga, minus 2 ga. Viet teoremasiga ko'ra x1 ko'paygan x2 esa 1 ga teng. Hop, endi mana shuni topishimiz kerak ekan. Hop, mana buni endi x1 minus x2 ajratsak, x1 ning kvadrati plus x2 ning kvadrati plus x1 ko'paygan x2 ko'rinishiga ajraydi bu do'stlar. Endi tenglik yana mana bu x1 minus x2 hamda mana bu ham ajratamiz, x1 ning plus x2 ning kvadrati hamda minus 2 ko'paygan x1 ko'paygan x2, mana bu ham bor endi, plus x1 ko'paygan x2 tenglik x1 minus x2 qarshisiga x1 plus x2 ning kvadrati minus x1 ko'paygan x2 qoldi. Mana bu do'stlar, mana bu ayrilib ketib tenglik. Endi mana bu bizda x1 plus x2 ko'paytmalari bor, lekin ayirmasi yo'q. Shuning uchun diskriminant formasidan foydalanishimizga to'g'ri keladi bu yerda. Ildiz ostida 2 ning kvadrati 4. O'zi formulaga shunday olishga qo'yib qo'ya qolsakchi. Demak, endi bu yerda bitta narsa bor, chunki minus 4 bo'ladi, teng 0 bo'ladi. Demak, x1 bilan x2 bir-biriga teng, chunki ikkita bir xil qiymat chiqadi. Demak, mana bu o'z-o'zidan ayrilib 0 ga aylangandan keyin, mana bunga ko'paygandan keyin 0, albatta buni 0 ga aylantiradi javobini. Demak, 0 degan javob bo'lar ekan do'stlar bu yerda. Hop, 8-chi misolimiz. Tenglama ildizlari kublarining yig'indisini toping deyapti bu yerda. Tenglamaning ildizlarini kublarining yig'indisini toping, ya'ni ildizlari kublarining yig'indisi, ya'ni kubi plus x2 ning kubi. Mana shuni toping deyapti. Buni ikkita qavsga ajratib olamiz. x1 plus x2 hamda x1 ning kvadrati plus x2 ning kvadrati minus x1 ko'paygan x2 ga ajraydi do'stlar formulaga ko'ra. Demak, x1 plus x2 endi mana buni ham ajrataman. x1 plus x2 ning kvadrati minus 2 ta x1 ko'paygan x2, mana bu bilan minuslar qo'shilib minus 3 ta x1 ko'paygan x2 deb yozib olaman. Tenglik. Endi mana buni 2 ga bo'lib yuboraman. Viet teoremasi formasiga qo'yish uchun x kvadrat minus 5 bo'lsa taqsim 2 ko'paygan x plus 1 taqsim 2 teng 0. Demak, x1 plus x2 teng 5 taqsim 2 ga. x1 ko'paygan x2 esa 1 taqsim 2 ga teng. Olib kelib o'rniga qo'yamiz. Demak, mana buni o'rniga qo'ysak, mana 5 taqsim 2 ni 5 taqsim 2. Mana bu yerda kvadratga ko'tarib ketadi. 25 taqsim 4 ga aylanadi bu. Minus mana bu o'rniga mana buni olib borib qo'ysam 3 taqsim 2. Mahraj bu yerda 4 bo'ladi, bunga 2 tegadi. 3 ga 6, 25 dan 6 ketdi, 19. 19 taqsim 4 bo'ladi do'stlar. 19 taqsim 4. Demak,
19 taqsim 4 bo'ldi do'stlar. Ichi endi taqsimdan tashqarida 5 taqsim 2 ham bor. Endi bir-biriga ko'paytirib yuborsak, demak 19 ni ko'paytiramiz 5 ga. 95 ga teng. 95 taqsim 8. 95 ni ichida 8 talikdan 10 bitta bor. Butun 8 dan 11 ni 88 ga ko'paytirsak, 11 ni 8 ga ko'paytirsak 88. Hop 95 dan 88 ketdi, 7 demak qoldi 7 ekan. Demak mana shunday javob bo'ladi. Mana A javobi do'stlar. Demak 9-misolimiz x1 va x2 lar mana shu tenglamaning ildizlari bo'lsa, mana buning qiymatini toping deyapti bu yerda. Avvalambor buni tushirib yuboramiz. Viyet teoremasiga tushirish uchun 2 taqsim minus 8 taqsim 3 ko'paygan x minus 5 teng 0. Mana bunga maraj beraman. x1 ning kvadrati plus x2 ning kvadrati taqsim x1 ko'paygan x2 ga aylanadi bu. Shundan keyin mana buni qavsga ajratib yuboraman. x1 plus x2 ning kvadrati minus x2 da x1 ko'paygan x2. Mana shu ko'rinishga ajratib olamiz. x1 ko'paygan x2 mana shu formulaga mana buni tushiramiz. Ya'ni Viyet teoremasidan foydalanib x1 plus x2 teng ekan bu yerda 8 taqsim 3 ga. x1 ko'paygan x2 esa minus 5 ga teng. Demak, tenglik hisoblaymiz do'stlar. Mana buni x1 plus x2 ning yig'indisining kvadrati, ya'ni mana buning yig'indisining kvadrati 8 taqsim 3 ning kvadrati 64 taqsim 9 ga teng. 64 taqsim 9 minus mana bu minus 5 ekan. 5 2 ko'paytirsa plus 10 ga aylanadi. Taqsim minus 5. Demak, bunga marj bersak, mana bunga 9 degatda 90 bo'ladi. 64 ga qo'shamiz 90 ni 154 ga teng. 154 taqsim mana bu 9 mahraja tushib ketadi. 9 kere 5 45 minus 45. Demak javob minus 3 butun 19 dan 45 ekan. Demak bunday javob mana A javobda. 10-misolimiz. Mana shu tenglamaning ildizlari bo'lsa, mana shuni qiymatini hisoblang deyapti bu yerda. Demak x1 plus x2 teng bu yerda minus 1 ga, x1 ko'paygan x2 esa plus minus 5 ga teng. Mana shunga teng. Demak mana buni x1 ning kvadrati hamda x2 ning kvadratini qasd tashqariga chiqarib ko'rsam, qasdning ichida qolyapti x1 ning kvadrati plus x2 ning kvadrati qolyapti. Demak buni qavsdan ajrataman formulaga ko'ra. Demak mana buni o'rniga mana minus 5 ning kvadrati 25 bo'ladi. 25 yozib ketaveraman. Qavsning ichida mana bu x1 plus x2 ning kvadrati minus 2 ta x1 ko'paygan x2. Mana shu ko'rinishda yozib olamiz va 10 o'rniga qo'yamiz 25. Demak mana buning minus 1 ning kvadrati 1. Mana minus 5 u minus 2 plus 10 bo'ladi. Qo'shsak 5 ga 1 ni 10 ga 1 ni qo'shsak 11. 11 ni endi 11 ni ko'paytiramiz 25 ga. 275. 275 va bunday javob mana E javobda do'stlar. Shu bilan bu galgi darsimiz yakunlandi. Keyingi darslarda